Xo'p, mayli qila olamiz. Xushyor bo'lasiz. Shoshilmasdan Ichidan odam asta ko'ryapti. sekin ko'radi. Barakalla. Yordam qilamiz, yigitlar, shoshilmasdan. Yashab. Xo'p, e'tibor maydonimizda e'tiborga arzigulik tomosha bo'lyapti. Bu joylashgan ichkarida Mohir qo'llar sohibadoriga taklif qilamiz. Shoshilmasdan ko'rinish berasizlar, ha, marhamat. Xo'p. Yashab. Ey, barakalla. Mana qara. Ochsa qo'yaman. Bizni Alisher yigitimiz bo'lib boryapti. Chaling bir qarsagimizni. Marhamat. Hop. Mana shu yigit. Ey, barakalla. Qarsak chal. Azizlar, ha. Issiq. Ey, yashang kamin. Ayla odam chiqdi. Do'stlaring, 10 minut 10 minut man saroz tomosha izlayman. Yaqin bir 20 minutdan beri tomosha qilyapmiz. Terlab pishib, yigitlar mana terlab o'yib. Peshona teri halol deydi, shuni aytadi-da. Yaxshi niyatda bugun kulmay gaplashmay tursak, shuncha jamiyat yig'ilyapti. Amin deyapti. O'zimizni yoshimiz katta bo'lib 20, 30, 40, 50, 70 ga yetgan insonlarchi. Omil vaqtda qo'li omil yoshgani o'ylanib qolyapti. Qo'lni omil yoshgan inson siz bilan biz kaftimizga bir qarang, kaftimizda musulmon degan yozuv bor. O'ng qo'lda 18, chap qo'lda. Hop. Yig'yapti hozircha. Bu tomonda attraksionlar, uradigan dastgohlar, qolaversa karusellar, taxtag'anlar bor. Bemalol bu tomondan borib olib yeyishingiz mumkin. Qolaversa bolalar aylantirishingiz ham mumkin. Ha. Kuchta o'lchaydigan dastgohlarimiz bor, udarniklarimiz. Bemalol borishingiz mumkin. Ishlab turibdi albatta. Bu tomondan Alisher yigitimiz duo qilib boring, akalar duo.